Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Bugun Osiyo Kubogi guruh bosqich 2-chi turida O'zbekiston milliy terma jamoasi Hindistonni 3-0 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Ayni damda B guruhida Avstraliya 6 ochko bilan 1-chi, O'zbekiston 4 ochko bilan 2-chi, Suriya 1 ochko bilan 3-chi o'rinda bormoqda. Hindiston bilan o'yindan keyin tashkil etilgan matbuot anjumanida dastlab Hindiston terma jamoasi bosh murabbiyi Igor Slimak ishtirok etib, o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Ajoyib uchrashuv. Avvalo ushbu g'alaba bilan O'zbekiston terma jamoasi va xalqini tabriklayman. Ular g'alabaga haqli o'yin namoyish etishdi. Biz ikkala o'yinda ham g'alaba uchun harakat qildik. Gol urish uchun imkoniyatlarimiz bo'ldi, biroq ulardan unumli foydalana olmadik va haqqoniy tarzda gol o'tkazib yuborish bilan jazolandik. To'g'ri, xato va kamchiliklarimiz ko'p ekani yaqqol ko'rinib turibdi. Ammo muhimi, biz mana shu zaifliklarimiz o'rnini qoplashimiz va xatolardan saboq olmog'imiz darkor. Yigitlar yaxshi harakat qilishdi. Ular mashg'ulotlarda ham bor kuchlarini ishga solishdi. Lekin bizda tajriba yo'qligi va hamon rivojlanish jarayonida ekanligimiz sabab o'ylagan barcha rejalarimiz ham amalga oshavermadi. Agar biz musobaqada ajoyib ishtirok etishni istasak, tarkibimizda yuqori saviyadagi futbolchilar jamlangan bo'lishi kerak. Hozirgi tarkibda tezlik, aniq pas, kuchli pressing kabi tushunchalar deyarli yo'q. Har qadamda kamchilik bo'lishi tabiiy. Biroq bu qadar ko'p bo'lishini bizning ham ishimizni qiyinlashtirmoqda, dedi Igor Stimak. Anjumanning ikkinchi qismida O'zbekiston milliy terma jamoasi ustozi Srechko Katanes ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirdi. O'tgan 1 yil davomida asosan 3 markaziy himoyachi bilan o'ynadik. Ushbu uslubda terma jamoamiz o'zini yaxshi his qiladi. Hattoki Inter klubi ham 3ta markaziy himoyachi bilan o'ynaydi. Farqi ular ko'proq hujumga intiladi. Men himoyachilarimga hech qachon faqat orqada turinglar demayman. Faqatgina Suriyaga qarshi bahsda hujum uyushtirishda qiynaldik. Masalan, bugun Avstraliya Suriya uchrashuvining 1-chi taymini ko'rdim. Kengurular 4ta himoyachi bilan o'ynadi. Bu bilan Avstraliya ko'plab hujumlar yaratdi demagan bo'lar edim. Ularda imkoniyat kam bo'ldi. 4 himoyachi degani ko'plab hujumlar tashkil qilishini anglatmaydi. Biz ozroq sabr qilishimiz kerak. Sababi tarkibda yosh va bu kabi turnirlarda maydonga tushmagan futbolchilar yetarlicha. Ko'rib turibsiz, ular jarayonga moslashib olishi bilan hammasi iziga tushib ketmoqda. Boshida bosim bo'lishi aniq edi, ammo hozir yigitlarga osonroq bo'layotganini his qilib turibman. Biz o'yindan o'yinga yaxshilanib bora olamiz. Bunga har tomonlama kuchimiz yetadi. Hindiston FIFA reytingida bizdan pastki pog'onada turibdi. Ammo ularning juda yomon jamoa demas edim. Shunchaki biz yaxshiroq harakat qildik va g'alabani qo'lga kiritdik. Mag'lubiyat bir jamoaning o'ta yomon ekanini anglatmaydi. Men bu fikrga qo'shilmayman. Yosh futbolchilarimizning harakatidan qoniqish hosil qildim. Ular yaxshi o'yin ko'rsata olsa, biz har qanday raqibga qarshi munosib qarshilik ko'rsata olamiz. Bugungi 3 ochko qo'lga kiritilishida ularning hissasi katta. Umid qilamanki, yigitlarda bosqichma-bosqich rivojlanishda davom etadi. Men haqimda nima yozishayotgani, qarorlarim borasida qanday fikrlar aytishayotganiga e'tibor qaratmayapman. Men shunchaki o'z ishimni mukammal bajarishga harakat qilyapman. Jurnalistlarni hurmat qilaman, ammo qaytaraman. Ularning nima deyishi mening ish uslubimga ta'sir qilmaydi. Agar men jurnalistlar fikri bilan ish qilaversam, ertaga mag'lub bo'lganimizda ham ular gapirishda davom etadi. Unda bu mag'lubiyatlar uchun mas'uliyatni ular o'z bo'yniga olishga qurbi yetadimi, dedi Srechko Katanets.